Assalomu alaykum. Meni ismim Sharafim Jamshid Abdusalayev. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Arxiv yo'nalishda. Yoshim 33. Men bu yerga kelib turib, moliya va savodxonlik bo'yicha ta'lim olishimiz sabab tadbirkorligimizda ancha krizisga kirib qoldik. YouTube'da nimada men qiziqib ko'rib turardim, men har xil nimalarda. Osha treninglarda qiziqib ko'rib turardim. Asadbek akani, Osharukani YouTube'dan ko'rganman. Keyin qiziqib ofisini izlab kelganman o'zim. İzlab kelib shu yerda men o'zimni osha kirgan krizisimni tushuntirib, ana shunday shunchaki maslahat olib kelgan odamlar. Maslahat olib turib, maslahati bo'yicha ozgina ishni yo'lga qo'yganmiz. Qarasam osha maslahatining ta'siri katta. Keyin shuni yana bir ikki marta uchrashdik ofisda o'zi bilan, shaxsan o'zi bilan uchrashganimizda. Shunday darslar bo'ladi, shunga kelib qatnashing deb o'zi aytdi. Shu bilan keyin mana darsga qatnashyapmiz. Bu endi biz ancha bilim oldik deb o'ylayman. Bu oldingi yurtgan ishimiz juda kamchilik juda ko'p bo'lgan. Bizda kamchiligimiz ko'p bo'lgan. Hozir Xudoga shukr qilyapman, shu bergan maslahatlari bo'yicha harakat qilyapmiz ishni olib borishga. Effekti bor. I boshqalarga ham tavsiya qilaman, bu o'qish kerak. Bilimsiz u natijaga erishish qiyin. Ko'zlagan maqsadga erishish bilimsiz qiyin. Men hammaga tavsiya qilaman.